O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksiga ko'ra ishdan bo'shatish nafaqasining miqdori mazkur ish beruvchidagi ish stajiga bog'liq hisoblanadi va bunda 3 yilgacha ish stajiga ega bo'lgan xodimlar uchun o'rtacha oylik ish haqqining 50% miqdorida, 3 yildan 5 yilgacha ish stajiga ega bo'lgan xodimlar uchun o'rtacha oylik ish haqqining 75% miqdorida, 5 yildan 10 yilgacha ish stajiga ega bo'lgan xodimlar uchun o'rtacha oylik ish haqqining 100% miqdorida, 10 yildan 15 yilgacha ish stajiga ega bo'lgan xodimlar uchun esa o'rtacha oylik ish haqqining 150% miqdorida, 15 yildan oshiq ish stajiga ega bo'lgan xodimlar uchun o'rtacha oylik ish haqqining 200% miqdorida ishdan bo'shatish nafaqasi to'lab berilishi ko'zda tutilgan.